Taolo aytadi: "A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati Val qonitina val qonitat vas sodiqina vas sodiqot was sabirina was sabirat wal khashi'ina wal khashi'ati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat was soimina was soimat val hafizina furujahum val hafizat wal zakirina Alloha katiran wal zakirat a'adda Allohu lahum maghfiratan wa ajran 'azima." Alloh taolo aytadi, albatta muslim va muslimalar, mo'min va mo'minalar, Qonit erkaklar, qonita ayollar, sodiq erkaklar, sodiqa ayollar, sabr qanoat qiluvchi erkaklar va sabr qanoat qiluvchi ayollar, tavozuli erkaklar va tavozuli ayollar, xayr sadaqa qiluvchi erkaklar va xayr sadaqa qiluvchi ayollar, ro'za tutadigan erkaklar, ro'za tutadigan ayollar, o'z farzlarini zinodan muhofaza qiladigan erkaklar, o'z farzlarini zinodan muhofaza qiladigan ayollar, Allohni ko'p zikr qiluvchi erkaklar va Allohni ko'p zikr qiluvchi ayollar, ular uchun Alloh mag'firat va ulug' mukofot, ya'ni jannat tayyorlab qo'ygan.